Va oyoq kiyimimni dabdalasi chiqib ketdi-yu. Bu joyga kiyib ham bora olmayman. Hozir oyoq kiyim olmasam bo'lmaydi. Qani Abgor akam nima yengillik qilibdilar. Kirib ko'ramiz a. Xormanglar, nima yengilliklar bor oyoq kiyimda? Assalomu alaykum. Sardor aka. Sizlar yaxshimi? Mayli, yaxshimi? Sizmisiz? Nima yengilliklar qilyapsizlar aka oyoq kiyimda? Yengillik keldi, har xil keldi, oyoq kiyimlar, shim shalvarlar. Xo'p, hali ham 10% skidka? Hammasi. Hammasi yozilgan bo'yicha 10% skidkada. Yozilgan narxida 10% skidkasi bor. 200 ming qancha bo'ladi? 270 pardon. 270 so'm bo'ladi. Hop, bu 200 ming bo'lsa, 200 ming so'm, bilan 10% skid 180 bo'ladi. Buni 3 xil rasvetkasi bor. Siniy, yashil, qora. Oho. Kemamdagi trendga chiqqan Instagram moda bo'lgan oyoq kiyimlardan bor mana aka. Nech pul bu aka? Bular 250 ming. 250 ming skidkadan? 225 bo'ladi. 225. Sizni nomingizga 220 qilib beramiz aka. Zo'rmi shunaqa? O, yana nima qildi aka oyoq kiyimda? O'zimga bitta oyoq kiyim olmoqchiman aka. Oyoq kiyimda to'lib ketdi. Ko'ring. Bitta tanlayman hozir. Xo'p, qaysi birini olsam ekan? Menga ne abishdi yani ishimga kiyishga. Mana. O, degan olib salfetka dartib beraman. Ha, oppa. Xudo xolasa, tatoy bo'lib. Bitta kiyib ko'ray aka. Bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Hop. Men aka bilasizlar, bitta kiyaman, olaman. Ne abisiz kelsa. Yo'q, bitta kiyaman, sirasi olaman, ya'ni vaqtinglarni olmayman. Qanday kelar razmer? 2 cm. Razmer zo'r aka. Ya bismillah. Ikkinchisini ham kiy. Qanday? Nima deysizlar? Yarashdimi yo'qmi? Agar yarashgan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar. Xullas jigarlar, sizlarga ham bitta zo'r hadya ham bor, ya'ni shu yerdan qaysidir oyoq kiyimni bemalol tanlab olib ketsanglar bo'ladi. Agar shu videoyimizda bor yo'g'i 500 ta like kelsa, Liboy to'g'nashim tanlayman. O'zidan vakil jo'natadimi? Ayol kishi bo'lsa o'zini erini, ukasini Libodan jo'natadi, farzandini kelib Liboy oyoq kiyimni tanlaydi. Men nomimdan shundoq hadya qilib beraveramiz, jigarlar. Bu videoga bitta like bosib qo'ying. Abgor akam do'konida eng muhim yangilik Liboy narsa sotsangiz 10% skidkada har doim. Xudo xolasa qachongacha aka? Mana shu oy oxirigacha. Shu oy oxirigacha tez kelib ulgurib qolamiz jigarlar. Tak что bu videoga like bosib, maksimal tanish bo'lishligiga tez jo'natib qo'yinglar. Aka oyoq kiyim nech pulmi? Nech pulmi? 200 ming bo'lsa 170 ming bo'ladimi? 180 bo'ladi. 180 ming. Siz hurmat qilasiz. Bo'ldi. Jigar, joningiz sog' bo'lsin.